Barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlarga avtokredit haqida to'liq ma'lumot berib o'tamiz. Mogo avtokredit bo'yicha ko'pchiliklar talablariga binoan mana Doniyor akamning oldiga keldik. Doniyor aka, assalomu alaykum. Akajon, yaxshimisiz? Yaxshimi? Assalomu alaykum aziz obunachilar. Akajon, gapiring, men sizga ishda savolingizga javob beraman. Aka, qanday tanishtirib o'tasizmi aka? Xo'p, akajon, bizlarga hozir 4 ta bank bilan shartnomamiz bordi. Birinchi avtokreditimiz Mogo, ikkinchisi Capital Bank, uchinchisi TNG Bank, to'rtinchisi Anor Bank akajon. Sizga hammasidan ma'lumot bersam ozgina. Buni qulaylik tomonlari 2012 yildan boshlab ommaviy hozirgi paytga haydovchi mashinalar Nexia 2, Lacetti, Matizlar chiqaradi. Endi xohlagan mashinangiz JM mashinasini chiqarishingiz mumkin. Mogo kompaniyasidan eng boshida 2012 yil. Agar yo'q, menda undan yuqori maosh, undan ko'proq pulim bor desangiz, agar sizga Capital Bankni tavsiya qilamiz. Yo'q, menga unisi ham emas, yangi avtokredit chiqdi desangiz, TNG Bankni tushuntirib beramiz. Undan ham yo'q, menga Anor yoqadi desangiz, Anor. Bizlarga 4 ta bankdan shartnoma bo'lsa, hozir ofisimizga kirsangiz, men sizga tushuntirib beraman, hammasini yana grafikini ham chiqarib beraman. 4 ta bankni 4 xil shartnomasi chiqadi. Sababi bittasiga konsultatsiya xizmati bor, bittasiga yo'q. Bittasiga NDS bor, bittasiga yo'q. Hammasi har xil. Qonunlarni tushuntirib, klientlarga mijozlarimizga tushuntirib, ko'rsatib, grafikini chiqarib beramiz. Mijozimizga agar qulaylik tomonlari qaysi tomonidan yoqsa, o'sha tarafdan chiqarib beramiz. Sizda yangi avtomashinalar shu kreditga kelibdi, birma-bir tanishtirib o'tasizmi aka? Xo'p, qaysi mashin bilan akajon? Birinchi shu Lacetti'dan boshlaylik. Akajon, Lacetti'dan boshlasak, Lacetti mashinamiz 2013 yil dekabr oyiga chiqqan mashinamiz 4-chi pokoleniya metani bor, 1.6 motor. Boshlang'ich to'lov eng kami 24 million so'm, oylik to'lovi 2.700.000 so'mdan chiqadi. Tushunarli. Bu probegi qancha buni? 100 ta yurgan akajon. 100 ta? Xuddi shunday. Kraskasi yo'q, toza mashina. Captiva'mizga kelsak agar eng kami 80 million pul bilan chiqadi, oylik to'lovi 4 milliondan 4 yilgacha chiqadi. Bu probegi qancha? Bu 61 ta yurgan, 2014 yil 3-chi pozitsiya. Malibuchi aka, Malibu. Bu Malibumiz aka 2013 yil, rangi qora, keyin 4-chi pokoleniya metani bor, lyuks konsern, hamma yo'g'i, chotki mashinaning xarajati yo'q. 41 million eng kami, agar afarmay natar hisoblasa 47 million pul bilan chiqadi. Oylik to'lovi 4 milliondan 3,5 yilga. Nexia'miz aka, Nexia 3 2018 yil, buni bosh to'lovi eng kami 24 million so'm bilan chiqadi. 4 milliondan 3 yilga, 30 million to'lansa 3 milliondan 3 yilga. Bu Anor Bank gapmi faqat? Yo, Mogo. Yo, farqi yo'q. Anor, ammo bizlar reklamani hamma yerga orqa yopishtirib qo'ygan. Chiroyli ko'rinsin deb. Bunisi avtomat korobka Nexia 3imiz 2020 yil, kraskasi yo'q. Bu mashinamiz eng kami 32 million pul bilan chiqadi. Oylik to'lovi 5 yilga olsa 3 million 100 dan, 3 yilga olsa agar 4 million 100 dan chiqadi. Bu Cobalt'imiz 2015 yil akajon, bosh to'lovi eng kami 35 million so'm, oylik to'lovi 3 million 300 dan chiqadi 3 yilga. Bu 2020 Nexia 3 avtomat korobka elegan, buni ham xuddi shunday, oylik to'lovi birinchi to'lovi 32 million so'm, 4 million 300, 4 million 200 dan oylik to'lovi tushadi 3 yilga. Kraskalari toza. Toza. Bu ham Cobalt ham Cobalt'ın probegi 70 ta, bununki 40 ta. 40 ta. Xuddi shunday akajon. Bu Spark'imiz akajon elegant 2018 yil, kraskasi bitta oldi krilosiga bor. Navorot qilingan, ichiga Pioneer magnetofon, orqasiga pisochni Mercedes'ni stopi qo'yilgan. Nexia 3 ni diska balonni turibdi. Bu mashinamiz 26 million pul bilan chiqadi, 3 million 700 dan 3 yilga. Bizlarga 5 yilligi ham bor, 5 yilga olsak 2 million 400 dan tushadi. Bunisi mexanika Spark'imiz 2014 yil, bitta eshigiga kraskasi bor. Bu mashinani bosh to'lovi 24 million so'm, oylik to'lovi 2 million 300 dan. Probegi qancha? Buni probegi 60 ta. 67 ta yurgan. Bunisi Choco Swed, yili 2020, buni boshlang'ich to'lovi 27 million pul bilan chiqadi, oylik to'lovi 3 million 300 dan 3 yilga. Bu Spark'imizchi? Bu Spark'imiz akajon eng kam puli 28 million pul bilan chiqadi, oylik to'lovi 2 million 900 dan 3 yilga. Bunisi 2013 yil Mokra Asfalt Svedagi mashinamiz, buni oylik to'lovi 25 million bersa agar 2 million 800 dan tushadi. Mana bu yerda pachka Damasimiz
Ha, qachon Damazimiz metani bor, 2021-yil. Buni eng kam to'lovi 25 million so'm, oylik to'lovi 3 million 400 dan tushadi 3 yilga. Yap yangi. Xuddi shunday. Bu Matsimiz faqat naqdga sotiladi, qachon? Bu qancha naqdga? Naqdga 3000 dollar. 3000 dollar. Ha, kami bormi? Ha, gaplashamiz aka kelgan mijozlarga. Bu Lacetti'miz qachon sotildi? Bu 22 million pul verildi, 2 million 600 dan 3 yilga tushyapti. Navorlari bormi ichida? Hech nima yo'q, bitta metan gazi bor akajon. Kim bu ha? 2012-yil avtomat korobka. Hozir qolgan Lacetti'miz mana bu qolgan. Bu bo'sh to'lovi akajon 25 million to'lansa agar 2 million 400 dan tushadi. Opchi summasi qancha tushadi? 1 yilga 8 million qo'shilsa agar 3 yilga 20 million pul qo'shib bergan taqdirda 90 million so'm bo'ladi. Xuddi shunda. Bular qaysi viloyatga chiqarasizlar aka? Mana bu Qoraqalpog'istondan Namangandan tashqari qolgan hamma viloyatlarga. Farqi yo'q-a qolgan. Xuddi shunday. Sizga katta rahmat. Xo'p, sog' bo'linglar aka. Shu manzilingizni tushuntirib yuborasizmi? Manzilimiz akajon Samarqand shahar Frunze Amir Temur ko'chasi 13 foizlik avtokredit Capital Bank deb yozilgan. Bu hamkorbank, hamkorbankdan o'tib Xalq bankiga yetmasdan. Frunze Karimbek ko'chasi Atlasga yetmasdan. Bu frondan mı?